yaxshi demak chiziqli algebra darslarimiz davom etadi 8 dars vektor uzunligi mana bizga vektor berilgan uchu 4. o'zi boshda aytgandek vektor nima yo'nalishga ega bo'lgan kesma e'tibor bering kesmaning nimasi bo'ladi uzunligi bo'ladi demak bu videoda o'sha uzunlikni topishni o'rganamiz keling mana bu uchu 4 vektorni standart pozitsiyada chiamiz standart pozitsiya nima edi vektor boshini demak mana bu koordinatalar sistemasini boshiga qo'yish va keyin chizishadi demak x dan 3 birlik o'ngga mana 3, 3 va y dan 4 birlik yuqoriga bo'lgan nuqta mana shu nuqtaga nisbatn yo'nalgan nisbatan emas shu nuqtaga yo'nalgan demak bitta kesma hosil qilamiz va unga yo'nalish beramiz shunda nima hosil bo'ladi vektor hosil bo'ladi ko'rib turganingizdek mana shu chizgan vektorni nimasi bor uzunligi bor o'shani topishga harakat qilamiz Xo'p, geometriyadan bilasiz deb o'ylayman demak to'g'ri burchakli uchburchakda hmm. nima teorema bor pifagor teoremasi to'g'rimi pifagor teoremasi orqali ikkita katet uzunligi bo'ladigan bo'lsa uni demak gipotenuzasi uzunligini topishimiz mumkin bo'ladi mana shu vektorni biz qism vektorlarga ajratishimiz mumkin qarang e'tibor bering mana bu x o'qi bo'ylaga x o'qi bo'ylab yo'nalgan bitta vektor olaman mana mana shu va y o'qib yo'nalgan bitta naqa vektor bo'lyapti mana mana shu qism bo'lyapti kechirasiz buni vektor ko'rinishida chizmaydi shunchaki qism mana bu va mana bunaqa ko'rinishga keltiraman nima bo'lyapti to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti ko'rib turganingizda qanaqa rangda qilishni bilmayapman yaxshi ko'rinadi keling mayli mana demak bu kesma to'rtga teng bo'lib turibdi bu kesma uchga teng bo'lib turibdi ana endi pifagor teoremasiga ko'ra mana bu qizil bilan chizgan vektorimizni uzunligini topish uchun nima qilamiz shu uchni kvadratiga to'rtni kvadratini qo'shib nima qilishimiz kerak ildizdan chiqarishimiz kerak bo'ladi uchni kvadrati to'qqizo'n to'rtni kvadrati o'n olti o'n oltiga to'qqizni qo'shamiz yigirma besh ildizda yigirma besh ya'ni nechchi besh bo'ladi demak mana bu vektorni uzunligi beshga teng ekan tamom demak umumiy formula qilib nimani yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi vektor uzunligini topish demak keling a vektorini uzunligini odatda mana bunaqa demak mana uaqa to'g'rimi modul belgisiga o'xshab ketadi o'sha şey vektor uzunligi degan ma'noni bildiradi demak vektorni demak o'zbek tilida vektor moduli ham deb aytganini ha, ko'rishingiz mumkin vektor vektör moduli deganda o'sha şey vektor uzunligini topish nazarda tutgan bo'ladi yoki bo'lmasa norma deyiladi ingliz tilida norm deyiladi yoki bo'lmasa deydi ya'ni vektorni demak magnutida ya'ni uzunligi qisqasi mana shunaqa ko'rinishda belgilashhini ko'rishingiz mumkin biz odatda shunaqa qilamiz lekin cövlerde, qaqa, Aa, lasiyan, bir ikkita joylarda inglizlarda ko'rishingiz mumkin ikkita qo'yiladi mana shunaqa tayoqchadan a vektor ikkalasi ham bir xil ma'noni anglatadi shunchaki vektorni uzunligi lekin men keyingi videolarda mana shu bittalikni ishlatib ketaveraman ya'ni vektor uzunligini ifodalash uchun demak nima qilishimiz kerak ekan vektorni o'zi bilan o'zini demak skalyar ko'paytmasini topishimiz kerak bo'lar bo'larekan o'shanda va ildizdan chiqarishimiz kerak o'shanda nima bo'ladi vektorni uzunligini topgan bo'lamiz yoki bo'lmasa skalyar ko'paytmani yana bitta qanaqa usuli edi mana vektorni mana bunaqa t keyin to'g'rimi transpoz matritsalarni o'rganganimizda keyin bu haqida gapiramiz degan edik yoki bo'lmasa shunaqa ko'rinishda belgilashimiz mumkin bo'ladi to'g'rimi vektorni o'ziga o'zi skallar ko'paytmasini toparkanmiz va ilizdan chiqaramiz yoki bo'lmasa siz unaqa o'rgangan bo'lishingiz mumkin u bu joyda maktabda yoki boshqa joyda vektorni shunchaki hmm, koordinatalarini demak a hozirgi holatda a bir bo'lyapti to'g'rimi shuni kvadrati qo'shilgan a ikkini kvadrati qilib ildizdan chiqarib qo'yishimiz mumkin to'g'rimi shu qyerdadir ko'rgan bo'lishingiz mumkin bunaqai ifodani o'zi mana shu vektorni o'ziga o'zi ko'paytirish degani nima degani bu vektorni koordinatalari nima bo'lishi mumkin misol uchun ixs va y bo'la qolsin to'g'rimi demak x va ykni x va y vektor bo'lyaptida shuni o'ziga o'zi ko'paytirish degani iksni iksga e ko'paytiramiz iks kvadrat y ygrkga ko'paytiramiz y, ni y, y ni kvadrat va ildizdan chiqaradigan bo'lsak rostdan ham mana shu yuqoridagi narsani mana pifagor teoremasi nima bo'lyapti o'zi bo'lyapti tamom demak mana shuni yakunlab qo'yamiz shu yerda vektorni uzunligini topish uchun shunchaki nima qilishingiz mumkin vektorni o'ziga o'zi skallar ko'paytmasini topib ildizdan chiqarishingiz mumkin shunaqa eslab qolishingiz mumkin yoki bo'lmasa har bitta elementini kvadratga oshiraman va yig'indisini ildizdan chiqarman umuman olganda ikkalasi bir xil narsa shunchaki ikki xil usulda eslab qolishingiz mumkin bo'ladi demak bu vektor uzunligini topish albatta bu videolar ketma ketligi sizga foyda tegayotgan bo'lsa videoga layk bosish esingizdan chiqmasin va kanalga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying keyinchalik xohlagan vaqtda yana chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi